Taxminiy vaznini aytasiz. Manaqa yungli oldim, manaqa mo'ynali. Ha. O'shandan 1 kilo og'ir. U mo'ynaligingiz necha kilo edi? Bilmasam, o'shandan 1 kilo. Ha, to'xtab turing. 3 ta bilan bor. Aka, 4 kilo. Uzun turganda тяжесть hisobiga og'ir tuyuladi. Taxminiy kilosi. 3 kilo. Yo'q, aka. 5 bilan 6 orasi. Mana kiloyim. 6,5. 6,5? Nima deydi? Necha kilo? Sport ketyapti. 3 kilo dedi. 6,5 kilo. Qara, sanga yana bonus ham beraman. 4 kilogacha bo'lsa, sen yutding. Agar 6 kilodan oshdi, man yutdim. 6,5 gacha, 7 gacha man yutdim. Manda ham 7 gacha предел bor. 7 dan oshib ketsa bo'ldi, anaqa emas. Manaki 4 dan oshib ketsa, Taxminiy necha kilo? 12-13 kilo. 12-13 kilo. G'ulom 3 kilo deyapti. Yo, man qayerdan bildim buni?